assalomu alaykum opa singillar kanalimga ge xush kelibsiz bugun men sizlarga juda ham kam xarj bo'lgan salat tayyorlab ko'rsatmoqchiman buning uchun bodringlarimizni ikkiga bo'lib agar ingichka bodring bo'lsa parrak parrak shaklda qilib to'g'rab olamiz yupqa ingichka qilib to'g'rashga harakat qilinglar mana bodringlarimizni ham to'g'rab oldik endi azgina to'g'ralgan piyoz qo'shib qo'shiboiz va ustidan tuz qo'shib oamiz tabga ko'ra tuz bilan piyozni ozgina aralashtirib olinglar mana olgan ukrop qo'shyapman man endi esa Yarim ta limonni suvini chiqazib qo'shiban uni ham mana limonimni soki endi yarim piyla qatuvni olib uni ham qo'shib boraman bu salatimizni ro'za kunlari tayyorlab ko'rsanglar iftorlikka juda ham mazali ayniqsa ovqat hazm qilishda juda ham foydali hisoblanadi salatimiz o'zi yengil bo'lgani uchun ham tez hazm bo'ladi mana salatimizni yaxshilab aralashtirib oldik endi idishimizni qopqog'ini yopib ozgina salatimizni muzlatgichga solib qo'yamiz mana ko'rib turganingizdek, salatimiz tayyor yoqimli ishtaha kanalimga obuna bo'linglar like bosinglar keyingi videolarda uchrashguncha xayr